Ona, bir savol bor, kelmasin malol, xatolarim dilga olarmidingiz? Mendek bir quloqsiz tug'ilsa takror, yana menga ona bo'larmidingiz? Tushunarmidingiz chul-chul so'zlarim, og'riqlarim so'zsiz bilarmidingiz? Mahkam tutib mitti murg'ak qo'llarim, yana menga ona bo'larmidingiz? O'ynab changib kelsam, ker bo'lib kelsam, tuproqqa qorishib yer bo'lib kelsam, gohida ko'z yoshi sel bo'lib kelsam, yana menga ona bo'larmidingiz? Gapga kirmas mendek yomoningizni, esi yo'q g'ururi osmoningizni, kechirib qalbi tosh nodoningizni, yana menga ona bo'larmidingiz? Ismingiz eslabman qolsam ozorda, shundayin bir xudbin qizingiz borda, hissam ko'p sochingiz qoplagan qorda, onajonim yana menga ona bo'larmidingiz? Assalomu alaykum, qalbimga yaqin bo'lgan qadrlilarim, omonmisiz? Ushbu misralarni o'qiganimda meni ruhimni, qalbimni o'ziga jamlab oldi. Sizlar bilan baham ko'rgim keldi. Har bir insonni hayotda dardkashi, suyanchig'i, ko'ksiga beminnatgina boshini qo'ya oladigan munis, mushtipor onajonisi bo'lsin. Xokisor onalarimiz bizlari davlatimiz. Men erta onamni yo'qotdim. Ona nimaligini bilmay katta bo'ldim. Onajonim ruhlari shod bo'lsin. Qabrlari nurga to'lsin. Joylari jannatlarda bo'lsin. Onasi hayotlari esa onalarining umrlari uzoq bo'lsin. Dunyo turguncha tursinlar. Boringizga shukr. Qalbi dunyolarga, mehrlarga to'la bo'lgan yaxshilarim, omon bo'ling.